hurmatli hamyurtlar aziz ota onalar yigit qizlar va jajji bolalar koronavirus kasalligiga ka qarshi kurashda u kasallikning oldini olishda va profilaktikasida faqatgina tibbiyot xodimlari bajaradigan chora tadbirlar tibbiyot xodimlari qiladigan chora tadbirlar yetarli emas bu kasallikka qarshi kurashda har bir o'zbekiston fuqarosi keng jamoatchilik o'zining hissasini qo'shishi kerak ya'ni shu kasallikning oldini olish chora tadbirlarini puxta bilishi va shu chora tadbirlarni bajara olishi maqsadga muvofiq chora tadbirlar juda bir murakkab ko'p mablag' talab qiladigan ko'p kuch talab qiladigan chora tadbirlar emas avvalambor bu kasallikning oldini olish uchun chet el mamlakatlariga ya'ni shu kasallik bo'yicha noxush bo'lgan mamlakatlarga har xil sayohatlar yoki biron bir ishlar yuzasidan borish imkoniyat darajasida de cheklanishi kerak bundaqangi sayohatlarni da keyingi davrga yoki keyingi yillarga mo'ljallasa ham bo'laveradi bu har bir kishi qila bilishi kerak ikkinchidan bu kasallikni oldini olishda jamoat joylarida aholining ko'p to'planishi ya'ni har xil majlislar o'tkazishi har xil marosimlar o'tkazishi maqsadga muvofiq emas bunday marosimlardi va e, har xil yig'inlarni da imkoniyat darajasida de cheklash va kamaytirish bu kasalliknin oldini olishda yaxshi samara beradigan chora tadbirlardan ikkinchidan aholi yashaydigan joyida ishlaydigan joyda aholi to'planadigan joyda har kuni uch to'rt marotabalab shu xonani shamollatish ya'ni derazalarni ochib qo'yib uch to'rt marta shamollatish viruslarning konsentratsiyasini pasaytiradi va bu yerdagi muhitni yaxshilaydi bu, yan, bu olduğunu, alışta, ham bu kasallikni oldini olishda eng muhim chora tadbirlardan biri hisoblanadi hurmatli hamyurtlar mana shu yuqorida aytilgan chora tadbirlarga amal qilishlaringizni so'raymiz